Ha Komil. Yes. Bu dadasi kech bo'lganda qayerga ketyapsiz? Ireni ammasiniki ketyapti. Komil yerini haydab bering. Aqshda balo bormi yer haydab? Qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimni deyapti. Juppa-jup qilib bor, o'tir ko'zing kelaymi o'yla. Poponam hozir kelaman. To'cha sharmanda qilma. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Yur. Jon opa mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa, xotiningizman, sizga ovqat olib keldi. Ko'zing go'laymi o'rgar? Basharangga nima surib olding? Ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga cho'rni maska qilib oldim. Bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu ho'jay muzlayapti. Biz o'zbeklar replarimiz, rep bo'lmasak ham sheplarimiz. Opa yarim kechasi sut qatorda nima qilyapti? Ukat qabriston mahallaga tashab qo'ying, tomog'im bo'g'ilib qolgan. O'tiring, xola, o'tiring. Assalomu alaykum, xola. Va alaykum assalom. Rushni tushirmabman. Bismillahirrohmanirrohim. Ukat ishlayman. Jon opa, iltimos tushun, men yo'nalishim o'zgarib qoldi. Men boshqa taraf bilan ketadigan olib qoldim. Uka mahallamga olib borib qo'ying. Tushing opa, iltimos tushing. Tushing. Jon opa, meni nimaga qo'rqitaryapsiz? Atalam chiqib qoldi, mendan nima xohlaysiz? Befarosat buni eshigi etagimda qisib qoldi. To'xta desam to'xtamaysan. Xullas bitta o'rtog'im mashinada ketayotsa, orqadan nimadir tiqir qilibdi-da. Yo'q. Shuni orqaga qarasa, oppoq nimadir turgani işte. Yo'q. Bolani yuragi yorilib, paxt yorilib ketdi. Qo'rqitishma, vahimani uyassanlar. Bo'pti, men ana chakalazordan ketaman, odamni yuragini tushir. Nima kerak? Qo'rqma. Orqadan nimadir tiqir qilibdi-da. Orqaga shundoq qaragan ekan. Oppoq nimadir turgan ekan. Orqaga qaraverma. Mendan ketib sen qayerlarda yuribsan? Biz o'zbeklar replarimiz. Jumlani chachvoramiz. Deb aytishni. Zirikleringning jilosidan ko'nglim to'lar soching tolisidan